Здравствуйте, дорогие наши подписчики. Ассаламу алейкум. Біздің құрметті оқушыларымыз, талабаларымыз, обуначыларымыз. Сіз білен яна көрші тұрғанымыздан бен хойат құрсамыз. Енді разговор дарсларыны давам еттірамыз. Яни... Ассаламу алейкум. Мана шо 2022 елді Россияның нүфузлі университетлерді талаба болмақшымсыз. Qanday yo'nalishlar, qanday ta'lim shakllari va qaysi shaharlarga topshirmoqchisiz? Barcha ma'lumotlar bo'yicha berilgan raqamlarimizga murojaat qiling va o'zingizga kerakli bo'lgan savollaringizga javob olishingiz mumkin. Gapni yasalishi, gapni tuzilishi, gapni yasalishidan qaysi bir qismlarini, qaysi bir bo'laklarini bilishimiz kerak. Bugun biz siz bilan sifat qo'shilgan ot birikmasi bo'yicha so'z yuritamiz. Demak, sifat qo'shilgan ot nima bu? Qanday qanaqa savollarga javob beradigan so'z turkumi sifat deyiladi. Вот отвечает на вопросы: какой, какая, какое, какие. Va o'shanga bitta otni qo'shamiz. Masalan, qaranglar. Katta uy demoqchisizlar. Birinchi navbatda uyni tarjima qilinglar. Chunki katta rus tilida большой, большая, большое, большие bo'lib keladi. Ya'ni rododan kelib chiqqan holatda. Dom oxirgi harfi M, M harfi undosh. Demak, barcha undoshlar bilan tugagan otlarimiz mujskoy rodga tegishlidir. Bundan shunaqa xulosaga kelishimiz mumkinki, demak, sifat qo'shimchalari 3 ta bo'ladi. Oy, iy va uy. Qachon iy, qachon uy bo'ladi? Oltin qoida, qaranglar, 7 ta harf. K, G, J, Sh. Qaranglar. K, G, J, Sh. To'rttasini eslab qoldinglar. Endi bu uchtani eslab qolish oson. X, Ch, Sh dumlishi. X, Ch, Sh. Takrorlayman. K, G, J, Sh. X, Ch, Sh. Ana shu 7 ta harfdan keyin doimo i harfi yoziladi. Ushbu harflardan keyin umuman u harfi avtomatik tarzda tushib qoladi, ya'ni umuman yozilmaydi. Yo, talaffuz qilish jarayonida u eshitilishi mumkin, lekin biz oltin qoidadan kelib chiqqan holatda u emas, i deb yozishimiz kerak. Masalan qaranglar, hayot degani nima degani? Hayot. Jizin, ji, ji, jizin, u eshitilyapti-a? Ji, jizin. Lekin oltin qoidadan kelib chiqib, biz j harfidan keyin u harfini yozishga haqimiz yo'q. Jizin, ya'ni i yoziladi. Xuddi o'zbek tilida q, g'dan keyin u eshitilsa ham i yoziladi, to'g'rimi? G'isht, g, g'isht, u eshitilyapti. Qiz, qirq, u eshitilyapti, lekin nima yozamiz? I yoziladi. Xuddi shunday rus tilida ham k, g, j, sh, xachi, sha dumlishi. Ushbu undoshlardan keyin doimo i harfi yoziladi. Demak, holbuki i harfi ushbu undoshlarimizdan keyin yoziladigan bo'lsa, boshqa undoshlarimizdan keyin doimo i yoziladi. B, V, D, T, L, N, R milardan keyin i yozasizlar. Shunga qarab y qo'shimchasi ham qo'shiladi, sifat qo'shimchasi. Masalan qaranglar, eski, stariy i yoziladimi yoki uy yoziladimi? Stariy, qaranglar, r oltin qoidaga kirmaydi. Demak, uy deb yozasizlar. Yangi, novoy i yozaymi, uy deb ikkilanmaysizlar. Chunki qo'shimchadan oldin kelgan undoshga qaranglar. V harfi kelyapti-a? V oltin qoidaga kirmaydi. Chunki oltin qoidamiz 7 ta harf bilan belgilandi. K, G, J, Sh, dumlish, X, Ch. Ushbular kelsa i yoziladi sifat qo'shimchasi,
Uşbulardan boş havun dostlar kiradigan bölse mesela B, V, D, T, L, N, M, R'lar kiradigan bölse Üy deyip yazıladı. Ana bitti gramatikanın altın koydasını ürgen dinle. Şimdi sıfat koşulgen ot mausuge kaytadigan bölsek karengle çıroyla köylek deyip aytmokçımıza çıroyla nima degani? Krasivıy doğru mu? Köylekçe platye kızlarının köylege rubaşka oğul oldu. Şimdi rubaşka bilen aytken de biz krasivaya deyip aytanız. Krasivaya rubaşka. Platye bilen aytken de krasivoye platye deyip aytanız. Çünkü otdan sıfat rang oladı. Rubaşka karayla otlardın okurgi harfi A ya bilen tügeydigen bölse demek biz A ya koşumçasından faydalanamız. Mesela muşuk nima degani? Koşka. Akıllı nima degani? Umni. Lekin biz umni koşka deyip aytishga haqqimiz yok. Çünkü umni qaranglar iyi, uyi, oy qo'shimchalari mushkoy rod sifatlarida qo'llaniladi. Женский роддачи, женский родда ая yoki яя. Средний род ое yoki ее qo'shimchasi. Ko'plikda iyi yoki uyi qo'shimchasi. Lekin esdan chiqarmaymiz, doimo sifatlarimiz otdan rang oladi. Ot qaysi rodga mansub bo'ladigan bo'lsa, sifatimiz ham o'sha otga moslashib boradi. Masalan, kichkina uy. Uy dom, kichkina malinki. Demak, o'zgartirmaymiz. Endi qaranglar, kichkina o'yin. O'yin nima degani? Igra. Rodini aniqlaymiz. Igra. Женский род. Demak, endi biz маленький игра deb айта olamiz. Игра женский родга тегишли бўлганлиги учун биз маленькая игра деб айтишимиз керак. Энди қаранглар, масалан, дераза нима дегани? Дераза. Дераза окно дегани. Энди биз маленький деб ҳам айта олмаймиз. Маленькая deb ham ayta olmaymiz. Akno o bilan tugaganligi uchun, средний родга tegishli bo'lganligi uchun biz маленькое окно deb aytishimiz shart. Endi kelinglar shuni ko'plikda ko'rib chiqamiz. Дети bolalar. Qaranglar, endi bu дети bolalar мужской род ham emas, женский ham emas. Средний ham emas, a ko'plik da kelgan ot. Ko'plik qo'shimchasi yuqorida aytib o'tdik, iye va uye qo'shimchasini oladi. Demak, ushbu qoidamizdan kelib chiqib biz маленький ham deya olmaymiz, маленькая ham deb ayta olmaymiz, маленькое deb ham ayta olmaymiz, маленькие дети deb aytishimizga shart. Ko'ryapsizlarmi? Umuman murakkab jihati yo'q, faqat ko'proq shug'ullanishimiz kerak. Ko'proq otlarni topinglar, oxirgi harfiga qaranglar va o'sha oxirgi harfidan kelib, o'shanga sifat biriktiringlar. Masalan, mashina bitta ot tanladinglar, ha, mashina. Keyinda shu mashinani qanaqa sifatlari bo'lishi mumkin? Красивая машина, чиройли машин, дорогая машина, қымматбахо машин, собственная машина, шахсий машин, көрепсілам, чорная машина, қора машин. Ана шунда битті отны танлап, шунге сфатларыны қыдырадыген бөлсәйзілі агар, бірінші қадамны қойген соланасылар.
Şunu razgavur cereyonu da ham adaşmışlar. Poyunlar ribeta. Urok karayınlar. K, undoş. Şimdi dersini kanaka sıfatları bölüşü mümkün. Kızıkarlı ders bölüşü mümkün. Kızıkarsız ders bölüşü mümkün. İnteraktif ders bölüşü mümkün. Doğru mu? Şu üçün skuçlu urok. İnteresli urok. Birinci ders, первый урок, endi bu yerda tartib son bo'lyapti, lekin qo'shimchasi bir xil. Ko'ryapsizlarmi, hurmatli o'quvchilarimiz, ya'ni bugungi darsimizda sifat qo'shilgan otni yasalishini o'rgandik. Mujskoy rod, женский, средний va ko'plikda qanaqa qo'shimcha olishlarini birma-bir ko'rib chiqdik. Sizdan talab qilinadigan vazifa nimadan iborat? Ko'proq bir 30ta, 40ta, 50ta otni yozib chiqinglarda, o'shani rodiga moslab sifat qo'shimchalarini qo'yib chiqinglar. Onlayn darslarimizga qiziqgan bo'lsangizlar agar, biz sentyabr oyidan onlayn darslarimizni boshlaymiz. Bizga aloqaga chiqqan o'quvchilarimiz bilan hali ham boshlamadik, sentyabrdan xudo xohlasa boshlaymiz. Qiziqgan o'quvchilarimizni 97'lik 855 81 telefon rakamımızda qo'ng'iroq qilishingiz mümkün. Yoki ushbu ekranda ko'rayotgan administratorimiz telefoniga telefon qo'ng'iroq qilib bog'lanishingiz mümkün. Shuning bilan bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi darsda sizlar bilan ko'rishguncha. Paka-paka.